Assalomu alaykum. Sparkni tinig'ini so'raganlarga mana Sparkimiz keldi. Bitta video qilib obzor qilib bering uka. Mashinamiz 22-yil tayyor krediti bilan oxirgilardan 50 ming yurgan xolos, propanlarni qo'yib qo'ygan ukam. Chexol, polik, tiniq mashina. Oxirgilardan bular уже chiqmaydi. Tayyor krediti bor, 23%likdan olingan. 4 yilga olib, почти 1 yilini to'ladi ukam. 2,5 ming berilsa, kreditini to'lab yuraveradi. Mashina o'zimiz ukamizniki. 22-50 ming yurgan Spark avtomat propanlari bilan. Kimga qiziqarli bo'lsa telefon qilaverasizlar. 2,5 ming berib kreditini to'lab yuraveradi. Manzilimiz Andijon Pitak vokzalning oldida biz. Bemalol murojaat qilaverasizlar.